Assalomu alaykum hammaga. Mana ismim Telefonchi, sizlar bilan Firdavs. O'tgan kursimizdan keyin kelib tushgan talaba takliflarini o'rganib chiqib, bugun men sizlarga MDC Prime Lite telefonni obzor qilib beraman. Hozir olchi.uz saytidan kelgan bu smartfonni do'stlar, men birinchi marta qo'limda ushlab turibman. Oldin ko'rmaganman, ishlatib ham ko'rmaganman. Xo'p. Korobkasi dizayni yaxshi. Bo'ladi, arzon smartfonlar uchun menimcha bu zo'r. Korobkasini old tarafida yozib qo'yishchi, bunda fingerprint, ya'ni qo'l barmog'i izini skanerlovchi datchik, dual SIM, ya'ni ikkita SIM karta ketadi. IPS 5.2 GMli HD ekran va ikkitalik kamera. Do'stlar, har bitta endi smartfon iPhone X dan o'g'irlab ikkitalik kamera ishlab chiqarishni boshladi. Shu zamonlar keldi. Xo'p, yana qanaqa ma'lumotlar bor? Ikkita kamera 13 megapiksel, ya'ni bittasi 13, bittasi 0.3, ya'ni fokus olish uchun azu 2 GB, o'zini xotirasi 16 GB, undan tashqari siz yana 128 GB bo'lgan xotira qo'shishingiz mumkin. Qo'shimcha qilib 3G, 4G poddashga qiladi. Bu yaxshi. Bluetooth, GPS, yana Wi-Fi, FM radio haqida ma'lumotlar berilgan. Fingerprint, ya'ni barmoq izingizni skanerlovchi datchiklar bor. Ikkita SIM karta ketishi va asosiysi Android 7 operatsion tizimida ishlash haqida bu yerda yozib o'tilgan. Keling endi do'stlar, bu smartfonni ochamiz. Mana o'sha smartfon. Maxsus sellofan paketga o'ralgan, har xil zarbalardan saqlash uchun Maska aytib o'tgan o'sha ikkita kamera, bittasi 13 megapiksel, bittasi esa 0.3, menimcha tepadagisi 0.3 bo'lsa kerak, chunki avtofokus olib berish kerak. Va bu yerda noodatiy tarzda joylashgan frontal kamera, hali ishlatib ko'ramiz, qanaqa foydali tomoni bor ekan, bizga yoqadimi yo'qmi. Va fingerprint uchun datchik. Yana nimalar bor? Kiris makulatura, opa. Maxsus chexol. Displeyni har xil zarbalardan saqlovchi laminatsiya. Displeyingizni artish uchun yana USB kabel, naushniki va quvvatlagich, ya'ni zaryadchik. Bu yerda eng kerakli narsa petli. Chunki busiz siz unga SIM karta qo'ya olmaysiz. Keling endi do'stlar, smartfonni yoqamiz. Smartfon yonyapti. MDC powered by Android. Ya'ni Android tizimi ostida ishlash haqida yozilgan. Bu smartfonni agar korpus haqida gapiradigan bo'lsak, korpusi shisha. Orqa tarafi shisha, old tarafi o'zi tak-tak shisha, ya'ni display. Korpus og'ir, bu yaxshi. Ya'ni siz uni his qilasiz bemalol. Orqasida maxsus yana zarbalardan saqlovchi laminatsiya bor ekan. Bunga tegmaymiz, joy tursin. Qan do'stlar, smartfon ham yoqildi. Keling endi uni sozlab olamiz. Rossiya propustich, ya'ni o'tkazib yuborish. Bizda SIM karta yo'q. Nas как новое устройство. Nimagadir bizdan vastanish so'radi. Bizda hozir internetga podключение yo'q. Joylashgan joyimizni so'rayap, kerak emas. Telefonchi deb nomlaymiz. Отпечатки пальцев, ya'ni barmoq izini skanerlovchi funksiyasini hozirdan o'z ishlatib ko'rishimiz mumkin ekan. Yaxshi. O'rnatildi. Настройки позже. Telefon yoqildi. Biz bilan salomalik qilib oldi. Hop, birinchi o'rinda har bitta inson yangi smartfon sotib olganda uni qiladigan ishi kamerasiga kirish yoki настройкасiga kirib, ya'ni sozlamalarga kirib, telefon haqidagi ma'lumotlarni bilish. Biz ham hozir shunaqa qilamiz. Bu yerda hamma ma'lumotlar yozilgan, Android versiyasi Yadro, xulosa hamma ma'lumotlar bor. Smartfon yaxshi. Birinchi o'zi fikringiz bu smartfon haqida ijobiy. Endi kamerasini tekshirib ko'ramiz. Pan ekran rejim. Bizga qanaqa holatda kameraga olishimiz kerakligini ko'rsatyapti. Bu yerda har xil funksiyalar bor, ya'ni panorama, video, foto, beauty, ya'ni sizni chiroyli qilib beradi. Blur, fokusni aynan bir detalga, ya'ni kishiga qo'yadi. Mono bu o'zingiz xohlagan joyga fokus berishingiz mumkin, night kechqurungi syomkalar uchun. Pro esa professionallar, ya'ni kamera bilan ishlab yurgan insonlar uchun maxsus. Yana bir menga yoqmagan narsa, ya'ni siz mana bu knopkani bossangiz chiqib ketishi qiyin bo'ladi. Chunki bu yerda maxsus
widget yordamida siz boshqarishingiz mumkin. Ya'ni gest barmog'ingiz yordamida tepadan pastga tortsangiz, bu yerda panel chiqadi. Panel yordamida siz chiqib ketishingiz mumkin yoki svernuть, ya'ni bir chekkaga olib qo'yishingiz mumkin kirgan prilojeniyangizni. Frontal kamerani tekshiramiz. Kameraga kirdik. Endi frontalni rejimga o'tamiz. Please turn the phone, the make front camera take more beautiful picture. Bu bizdan hozir smartfonni teskari qilib o'shashimiz so'rayapti, ya'ni yaxshi rasmga olish uchun. Nimaga kerakligini endi tushundim. Ya'ni siz bu smartfonni teskari qilib olsangiz, bu odatiy smartfonga aylanadi. Ya'ni siz har doim o'rgangan o'sha mamda o'xshab rasmga tushadigan smartfoningizga aylanadi. Kamerasi yaxshi. Menga yoqibdi. Har xil rejim bor bu yerda ko'rishingiz mumkin, ya'ni orqaga blur berish mumkin, fokus, ko'z qorachiqlaringiz yana nimadir qilish mumkin ekan. Hammasi zo'r. Agar mana o'sha rasmga tushmoqchi bo'lsangiz, ya'ni to'g'ri turgan holatda rasmga tushmoqchi bo'lsangiz, siz biroz adashib ketasiz, chunki har doim o'rganib qolgansiz smartfonni tepa tarafiga qarab rasmga tushishga. Bu yerda tepaga qarasangiz, xuddi bir kamera bu yerda bo'lsa, mamlo qarib gapirayotganga o'xshaydi. Bu g'alati. Endi keling do'stlar, bu smartfon qanaqa rasmga oladi? Shuni tekshirib ko'ramiz. Rasmga, videoga va yana asosiysi ovoz qay darajada? Sifatlimi yoki yo'qmi? Shuni tekshiramiz. Keling endi do'stlar, uni ovozini tekshirib ko'ramiz. Mana. Ovoz yaxshi. S9dan qolishmaydi. Kolonkalarga gap yo'q. Bitta kolonka bu yerda joylashgan, bu yerda esa menimcha mikrofon bo'lsa kerak. Unda albatta mikrofon. Endi navbat naushniklarga keldi. To'g'risini aytsam, bu naushniklar sifati qanaqa bo'ladi bilmadim, chunki 872 000 so'mlik telefon apparatiga qanaqa naushnik qo'yiladi. Da. 872 000 so'mli smartfon uchun naushniklar yaxshi, chunki ayrim smartfonlarda naushnik o'zi chiqmaydi korobkasining ichidan. Eshitsa bo'ladi, zo'r. Yaxshi. Bundan ortig'ini kutishimiz o'zi noshukurchilik bo'lsa kerak, chunki 872 000 so'mga shunaqa zo'r smartfon ham zo'r naushnik bo'lsa bo'lmagan gap. Do'stlar, bu smartfon 872 000 so'm uchun zo'r smartfon, chunki men bu smartfonni ko'rib chiqqandan keyin narxi g'ijeti 1 million bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Qaytgach yana bir yangilik, hozir siz ochiq.uz saytiga kirsangiz, bu smartfonni muddatli to'lov tarzida sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Boshida 40% to'laysiz, keyin esa 1 yil davomida, ya'ni 12 oy mobaynida 6% dan to'lab borasiz. Bu smartfonni ko'rib chiqdik, endi bu smartfon bilan xayrlashamiz. Do'stlar, keyingi kurslarimizda qanaqa smartfon ko'rmoqchisiz? Kommentariyalarda o'z fikringizni qoldiring. Sizlar bilan telefonchi bo'ldi. Ko'rishguncha, xayr. Okay, telefonimiz mabodo.